Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, tomoshabinlar. Mana bugun haftani chorshanba kuni 28 may 2025-yil. Ipodrom mol bozoriga keldik. Mana qo'chqorcha 2,5 milliondan qaytibdi. 5 milyonga 85 85 ga olinibdi mana g'unojin. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bo'ldi? 16 million, ha. G'ijdon uz YouTube kanali. Ilhom aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Nechi pul bo'ldi? 3 million. 3 million olinibdi. Qaysi kanal? G'ijdon uz 10,5. 10,5. Ha. Ha. Ularchi qolgani? Bu narxi bergan. Ana bu oq bilan oq qora o'yinda. Ha. 10 ekan. Bunisi 1800. 1 million 1 million 800. Assalomu alaykum. Nechi pul oldingiz, aka? 14,5. Ho'kiz. G'ijdon uz YouTube kanali, aka. Mana. 3 million 900 olinibdi. G'ijdon uz, aka, YouTube kanali. O'zmi, aka? Nechi pul oldingiz? 2 million 900. Qo'chqorcha. Qancha bo'ldi, aka? 15. 15. Ho'kiz, ho'kiz. Ho'kizcha. Ikkovi 26, 13 ta. Assalomu alaykum. Nechi pul oldingizlar, aka? Ho'kizchani? 15,5 olinibdi. 300 kilo ровно vesi bormi? Yo 1 kilo kam. To'y nechi pul, to'y, aka? Qaytdimi? 8,5 milliondan qaytibdi. 8,5 ga to'ycha oldilar. Qaytibdi, aka, 8,5 dan. Nechi bo'ldi? 11 olinibdi. 11 olinibdi. G'ijdon uz, aka, YouTube kanaliga olyapmiz. Aka, nechi pul oldingizlar? Ona bacha. Bu ona bachalar qancha bo'ldi? 20 bor. 20 barobar Aka, shahar 50 olamiz aka, mana bittagina olinibdi. Elektrosvet oldi. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul oldingiz ho'kizchani? 13,5. 13,5 ho'kiz. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bo'ldi qo'chqor? 4,5 bo'ldi. 4,5 oldingizmi? Zo'r ekan, normal. 4,5 olinibdi qo'chqorcha. Nimaga? Mana. Aka, nechi oldingiz? 1 million 700. Modachami? Moda. 10,5 olinibdi ana g'unojin. Ha, Umid, raft o'zimi? Svetofor ishlamaydi orqasiga. Ona balalar bo'lsa kerak buni. 3,5 million berardim. Aka, ona balalar qancha bo'ldi? Alaykum assalom. 5 million. Bachasi qo'ymi deyman. Aka, g'unojin nechi pul bo'ldi? 11,5. 11,5. 5ta. G'unojin. Uchtasi bor tayyor. Bugun o'tamizmi yo'q, ertaga. 5 million ona. Aka, nechi pul bo'ldi u qo'ylar? 65 ikkalasi. Oldingizmi, aka? Nechi bo'ldi? 22. G'unojincha nechi pul bo'libdi? 7. 7 million. 67 savdo ber, 67. Ha, 6 million 700 olinibdi. Aka, moda qo'y nechi pul bo'ldi? Ha. Nechi pul bo'ldi? 3 million. 3 million. Sahna bo'ldi, aka, ichkari kiramiz. Ha. Ichkari kiramiz. Ha. Ichkari kiraman, ichkari. Aka, nechi pul bo'ldi? Qo'y onagacha. 2 million 600 bo'ldi uchalasi. Ha, uchalasi 2 million 600. Qo'ymi bular, qo'ychqormi? Ikkita qo'chqor. Ikkita qo'chqor, bitta qo'y. Aka, qo'chqorlar nechi pul bo'ldi? Buni 5,5 deyapmiz, 48 savdo bo'ldi. 5,5 bo'libdi, 48 savdo bo'libdi. Aka, YouTube kanal G'ijduvon. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bo'ldi qo'chqor? 5 million. 5 million deyapti. Zo'rek. Qanchadan? Ona bacha echkilar nechi pul bo'ldi? 2 million diyoruz aka. 2 million. Ha. 2 million diyoruz aka. Bizdan bitta tushiring. Tamam, tamam. G'ijduvon uz YouTube kanalida. G'ijduvon uz deb ochdik. G'ijduvon uz. Ha, G'ijduvon uz. Bundan kamay bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bo'ldi qo'chqorcha? 5,5. Bozor qancha qilyapti aka? Narxi ma'lum. YouTube G'ijduvon uz ochdik. YouTube'ga. Ha. Bu barachalar nechi pul bo'ldi? Barachalar 17'dan diyoruz, kami bu. Bozor qancha qilyapti? 14, 15 so'rayapti. 14, 15 so'ralyapti. Qo'ymi bular barachalar? Ha, bu qo'ycha. Qo'ycha. Bu echkilarchi? Echkilar 13. 13, 12. Echki modami yo narmi? Da. Nar, taka ekan. Bunisi moda. Moda ekan bu, unisi nar. Aka, nechi pul bo'ldi bu g'unojin? 13,5. Ho'kiz nechi pul bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 19. Assalomu alaykum. Aka, YouTube kanali ochildi, G'ijduvon uz. Nechi pul deyapsiz? 23 deyapmiz aka. 23. Katta mol ekan. Nechi qilyaptilar aka? 20 gacha yetadi. Nomer berasizmi? 90lik. 90lik. 647. 647 59 65. 59 65. Assalomu alaykum aka. Mana mol. Aka, nechi pul bo'lyapti ho'kiz? Buni 20 million deyapmiz. 20 million deyilyapti. Bu nechi yoshar bo'lsa bu ho'kiz? Shuni endi bilmayman, 2 yoshar bo'lmabdi. Bo'lmabdimi? 2 yosh bo'lmabdi ekan. Ha. Nomeringiz bo'lsa qoldiring. YouTube kanal G'ijduvon uz. Hozir bularga ham aytdim. Nomer qoldirdilar. Nomerni barbod sotib qo'ysa keyin bo'lmaydi. Ha, bo'ldi, tamom. Tamom. 18 million 300 gacha. Mana simental. Assalomu. Kimdan ekan bu? 30 million kimdan? Akadanmi? Aka, assalomu alaykum. G'ijduvon uz deb YouTube kanali ochdik. Nomer bersa qoldiramizmi? Nomerini aytayni uchar nomer Rossiyaga ketaman. Ha. Ha. Nechi pul deyapsiz? 30 bo'lsa beramiz. 30 bo'lsa berar ekanlar oxiri. Nechi deyaptilar aka bu oqni? 21. 21. Assalomu alaykum. Aka, bozor nechi qilyapti? Bozor 19 so'rayapti. 19 so'ralyapti. Sotilyapti. Sotilyaptimi? Nechi pul bo'ldi? Ikkovi 24, bunisi 30. Qizili bu 24, bu 30. YouTube kanali G'ijduvon uz deb ochdik aka. O'tgan yil boshlardik. O'sha nomer bersa qoldiramizmi? Ha, ha. O'tirmasin. Ber. Yo'q. Qancha bo'lsa berasan molni? Aytdim 37 bersin, 18 yarim. Har do'rsam kerak. Uni mandaga 35 bu o'tgan emas, men 35 degan. Aka nechi deyapsiz? Nechi? 37 bering dedim aka. Ikkalasi 37. O 35 dedi. 35 so'ralyapti ikkalasiga, berilmayapti. A, buni nechi pul deyapsiz? Uni nechi pul deyapsiz aka? 18 yarimdan qaysi birini olsangiz farqi yo'q. 18,5 milliondan qaysi birini olsa-da farqi yo'q, ikkala bir. Aka, G'ijduvon o'z. Mana ho'kizchani ham bir so'ramiz, so'raymiz. Assalomu alaykum. Mana shundan. Aka nechi deyapsiz? Aka uni 19 deyapti. 19 deyilibdi. Buchi bu qo'lingizdagi? Bunisini aka 17 yarim. 17,5. YouTube kanal aka G'ijduvon uz. Nomer bersa qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting aka. 91lik. 91lik. 444 444 76 76 41. 41. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Akaga ho'kizlari bor. Aka nechi pul deyapsiz? 16,5. Nechi bo'lyapti aka bozor? 15, 14,5 bo'lyapti. YouTube kanal aka G'ijduvon uz. Nomer bersak qoldiramizmi? Yo bu o'zi bittami? Ha. Assalomu alaykum. Aka nechi pul bo'ldi? 17 million 300 bo'libdi. 17 million 300 aytilyapti. Orqaga ketishi mumkin. Bilmayman-ku men buni. Molda endi bu. Aka bozor qilganimi bu? 13 bozor shu narx qildimi? Ha, 17 million 300 aka. Ha. Aka ho'kizingiz nechi pul ekan? Ho'kizcha nechi pul ekan? 38 30 deymiz kam bor aka. Aka G'ijduvon o'z YouTube kanali. Nechi qilyapti bozor aka? Buni aka 26, 26 yarim, 27 gacha boryaptilar aka. 27 gacha boryaptilar. Aytilish. Aniq savdo yo'q. Ha. Nomer bersa qoldiramizmi? 91lik 402 91lik 402 46 46 10. Ana shu nomerga chiqaverasizlar akaga. Hamma bu katta ekan lekin bu qancha? Assalomu alaykum. 18 deymiz. 18. Ho'kizcha. Bozor nechi qilib bo'lyapti aka? Bozor 17 milliongacha so'rayapti. 17 milliongacha so'ralyapti. YouTube kanal aka G'ijduvon uz. Jiyan yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nechi pul yozsiz buni? 17. 17 million. Ona bacha. Ko'ring birinchi qo'lim. Yo'q, men YouTube kanal xalq. Bilib tushundim. Ha, Birinchi qo'lim. birinchi qorin ekan. Birinchi qo'lim 5 litr suti bor. 5 litr suti bor. Bacha Bacha g'unojin. g'unojin. Nomer bersa qoldiramiz. 94. 94lik. 94lik. 745 745 07 07 19. Ana bu ham shu kishiniki ekan. Ikkinchi qorin, bachasi g'unojin. 6 litr suti bor. 6 litr sutiga. Mana shu nomerlarga chiqaverasizlar. 17 million aytilish. 17 million aytilish savdosi bor. Bular olindimi aka? Sizdanmi? Yo'q. Nechi pul oldilar? 20 20 million 500 mingga olinibdi ana bu ho'kiz. Baraka bo'lgan varianti. 6 litr suti bor, ona bacha sigir. Bachasi g'unojin, g'unojinmi? 17 ga berilmayapti. Nechinchi qorniga? Uchinchi qorin. 17 ga berilmayapti. Nechi qilsa berasiz? 17,5 bo'lsa ketadi, tamom. 17,5 bo'lsa berar ekanlar. Ha, pisandiga mol sut berish. Pisandiga. Nechi pul? Telefon nomeri bersa qoldiramiz. 90 90lik. 90lik. 818 818 94 24. 94 24. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Bachasi qani? Ana bu bachasi orqasiga turgan. Aka, nechi pul deyapsiz? 20. YouTube kanalga aka, g'ijdonimiz. 8 suti bor. 8 litr sutiga. Bozor nechi qilyapti aka? 18 bo'libdi. 18 ga berilmayapti. Bitta shumi? Nomer bersa qoldiraylik. Ha. Nomer bersa qoldiraylik. Yozing, yozing. 91lik. 91lik. 246 246 31 32. 31 32. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Aka, bu bachasi bilanmi yo bebachami? Bachasi ana bu ekan. Ho'kiz. Bachasi ho'kizcha. Nechi deyapsiz aka? Assalomu alaykum. Aka, nechi deyapsiz? Ona bacha. 18 deymiz, kam bo'ladi. 18 kami bu. Uchinchi tug'ishda kiradi. Uchinchi qorin tug'ishi. 8 sutga garantiya aka. 8 Eti litr. bemalol sog'ib, Sutiga garantiya. beradi aka, ha. Yaxshi. Nomer bersa telefon qiladilar aka. Bor, bo'ladi. Ayting. 91lik. 91lik. 803 803 46 44 aka. 46 44. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar qiziqqanlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha. G'ijdon uz. 18 baho aytyapman. 7 ta sut yo'q. 18 million 800 beraman deb mana savdo qilib bermayapman. Ha, 15 million 8 taga berilmayapti. Ona bacha. Bachasi nima? Bachasini Bachasi g'unojin. 17 deb aytilyapti. Necha litr sutiga? 7 ta sutiga. Nomer bersa qoldiramizmi? 97lik. 97lik. 854 854 44 84. 44 84. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. Qiziqqanlar. Bachasi. Bachasi nima aka? G'unojin. Necha litr sutiga aka? 15 litr sutiga. Necha pul deyapsiz? 32 32 deyilyapti. Bozor nechagacha qilyaptilar aka? Bozor 28,5 28 so'rayapti. 28 28,5 so'ralyapti. Nomer bersa qoldiramizmi? 97lik. 97lik. 300 300 80 33. 80 33. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Bachasi ham pachka ekan. Baraka bo'lgan varianti. Nechi pul oldi zamak? 22. 22 million olinibdi. Bachasi jugona. Ho'kizcha bachasi. Bu ona bachami? Ona bacha, bachasi to'rt oylik, 3 oylik bo'lgan ona o'ziga ko'chtirilgan xolos. 10 litr sutga garantiya. 10 litr sutiga garantiya. Ona bacha 3 oylik bo'g'iz. Bachasi g'unojin 4 oylik. Bachasi 4 oylik, lekin pachka bachasi ham zo'r. Sifatli. Chisi Angus bachasi. Angus bachasi. Gap yo'q. Bachasi yo'q ham tepmaydi. 10 litr sutiga yuvosh. Nomerni qoldiramizmi? Ayting. 90lik. 90lik. 415 415 18 18. 18 18. Mana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Aka, bu olindimi? Yo'q, sotiladi. Nechi pul? 27,5. 27,5. Bachasi shumi? Ana bachasi. YouTube G'ijduvon uz. Ha. Bu bachasi nima bu? Buqacha. Bachasi buqacha. Mana bachasi buqacha. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? Bularni 23 dan 25 gacha. Bular 23 dan 25 gacha. Oqqacha 25. Ana bu oqqacha. Oq 25 mi? Mana oq. Ablekol Greenford. Mana bu maydachalar, maydaroqlardan 9 million. 9 million g'unojin. Mana bu Qishchasi mana bu 9,5. 9,5 yotgani. Bo'lib-bo'lib turmasin Bu mayli. ham 9,5. Bu 9,5. Mana ikkalasi 10. Bu ikkalasi 10. Bular aytilish narxida faqat. Ha. Bularchi Bu o'qcha 12 deyapmiz. 12. Parodasi qanaqa bularni? Chorni pestra. Chorni pestra. Eston. Eston. Mickey Mouse. Mickey Mouse. O'zak qirg'iz 14. Qirg'izi. Qirg'izi Chorni 14. pestra 15. Bumi aytganingiz? 15 chorni pestra. Kechtirganlar. Bular orqasini o'tib. Ha, keling. Ana. 25 dan 23 gacha. Telefon nomeri qoldiramizmi? Ha, Ayting. 91lik 082 082 07 02. 07 02. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Ho'kizcha nechi pul? Buni oling buni aka. Nechi pul oldi? 9 million 500 ming so'm. 9 million 500 ga baraka bo'libdi. Ana bu ikkita g'unojin. Necha oylik? Bular 2 oydan o'tdi. 2 oydan o'tibdi, 2,5. Nechi pul deyapsiz? Bularni 7,5 million olyapmiz. 7,5 aytilishi. Nomer bersak qoldiramizmi YouTube'ga? Hozir telefon o'chganda. O'chgan bo'lsa ham keyinroq qiladi, kechasi qo'yaman videoga. 90lik. 90lik 812 812 67 67 77. 77. Ha, shu nomerga chiqaverasizlar. 6,5 7,5 6,5 orqadagi. G'unojin. Zot qanaqa bular? Limuzin. Limuzin, Shved. shved, Galishter. Galishter. Galishter bilan chatishgan. Chatishgan. Nomer qoldiramizmi? Yo'q, ha. Bular g'unojinda hammasi. G'unojin. Nechi pul deyapsiz aka? 7 dan kami bor. 7 milliondan kami bor. Nomer qoldiramizmi? Farqi yo'q. Ayting. 90lik. 326 326 29 90. 29 90. Oz boraman. 8 million kami bor. Buchi Buni 6 so'rayaptilar. 6 so'ralyapti. Nomer qoldiramizmi? 91lik. 91lik. 444 02. 444 34 02. 34 02. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Nechiga berilmayapti? 6 million 400. 6 million 400 ming so'mga berilmayapti. G'unojin. Nechi deyapsiz aka? Ikkovi 13,5 aytilyapti. G'unojin. Nechi pul deyapsiz? 8 million aytilyapti. 7 million savdo bo'ladi. 7 million savdo bo'lyapti. G'unojinda necha oylik bo'lsa? Yoshmi? Ha, 5 oylik. 5 oylik. Ho'kizcha. Necha deyapsizlar? 15 deyapmiz. 15 deyilyapti. Necha qilyaptilar bozor? Narxi 13, 13 dan ziyod. 13 dan ziyod qilibdilar, berilmabdi. Assalomu alaykum. Aka nechiga bermadingiz? Buni 11,5 so'rayaptilar, bermayapman. 11,5 so'ralyapti, berilmayapti. Ho'kizcha. Necha oylik bu? Bo'lgan bo'lsa bir 7 oylik bo'lgan. 7 oylik. Ha. G'ijduvon uz YouTube kanal. Ha? YouTube kanal G'ijduvon uz. Nomer qoldirasizmi? 91lik 647 91lik 647 07 74. 07 74. Arkalari. Ha. Ko'chasi mana shu. Egasini. Ana. Mol egalari. Mollar. Aka, nechi pul deyapsiz? 16 dan deyapti. 16 milliondan Kami bu. Kami bor.